salom do'stlar payson video kurslarini davom ettiramiz bugungi videoda formatlangan satrlar haqida gaplashamizsatrlar xo'sh tasavvur qiling biz o'zimiz uchun yangi onlayn magazin ochyapmiz va u magazinda biz foydalanuvchilarning ismi parolu, logini e ve hokeza malumatlarını saklaşmış kenar bölgede. Ve ona her sefer onlar kırgan da yok ki onlar gen namoyuş içimiz gerek bölgede. Son bizde isim mavcud. Aslında bu isimler malumatlar bazen saklandı. Bu neyse ki yenge modullarımızda kurup çıkalımız. Hazır ise çünkü o değil bu nokta isim işletemiz. Son sarı Sardor. har safar sardor bizning onlayn magazinimizga kirganda u bilan salomlashishimiz kerak buning uchun salom plyus sim sitakdan foydalansak bo'lari edi bu yerda bo'sh joy tashlash kerak salom sardor bu oddiy tuyulishi mumkin oson lekin agar bizda Joshvić. Yok. Saçını mı? 25 yaşta. Selam, Sardor. Siz İşte siz albatta bu unchalik yaxshi misol emas lekin ko'ramiz xato can only concatenate str not int bu yerda yosh bu yerdagi yosh o'zgaruvchisi int turga mansub ya'ni son lekin biz plyus orqali matnlarni işte, qo'yishda ularni faqatgina matn holatdagina chiqara olardik buni bir usuli str deb matn holatga o'girish edi bu holatda ishlaydi lekin bu qo'shimcha ishni keltirib chiqaradi xo'sh buning boshqa yo'li ham mavjud bu formatlangan satrlar buning uchun print so'zidan keyin qavfs ichida birinchi f harfini yozamiz bu o'sha matn ya'ni satr formatlanganligini ko'rsatib turadi va mana bu plyuslarni olib tashlaymizxo endi buning uchun gulli qavslardan foydalanamiz shift va qavs belgisini bossang mana shunday gullik qavslar chiqadi chiqadi va buning ichiga biz o'zgaruvchi nomni kiritsak bo'ladi salom sardor siz shu yoshdasiz endi buni ishlatadigan bo'lsak salom sardor siz yigirma besh yoshdasiz bu ham xuddi shunday yo'lda ishlaydi bu f format so'zni qisqartmasi hisoblanadi ya'ni formatlangan satrlar uchun ishlatiladi buning vazifasi gulli qavs ichidagi o'zgaruvchilarni satr ya'ni str turiga o'zgartirib ekranga chiqarish yoki boshqa amallari bajarishda qo'llaniladi i̇şte, bu plyus bilan yoishdan anchagina qulayroq lekin buning boshqa bir turi mavjud bu formatlangan ya'ni f harf bilan yozish faqatgina paython uchda bor qaysinikida yo'q qaysinikida bu sal boshqacharoq Bunun için nokta format sözü işletildi Ve bunun için bir, solcu kısım yaş bu boş polis gerek. Daha muzur hata verir. Çünkü bu format sözü faqatgina satrlarni matnlarni formatlay oladi shuning uchun mana bu ekranga chiqarish printning qavsini ham oxiriga olib qo'yamiz endi yana o'sha holat salom sardor siz yigirma besh yoshdasiz lekin buning yomon tarafi biz mana bular qaysi biri qaysiligini adashtirishimiz mumkin buni nol yoki bir orqali qo'llasak ham bo'ladi ya'ni ularning ketma ketligi tartibini belgilasak bo'ladi misol uchunbui bir buni nol qilib qo'ysam ikkalasining ketma ketligi o'zgaradi salom yigirma besh siz sardor yoshdasiz juda yam ol to'g'rimi xo'sh bu nuqta format usuli payson ikkidan qolgan lekin payson uchda ham ishlaydi eng yaxshi usuli esa albatta f hafidan foydalanish ham qulay ham ortiqcha belgilarsiz shunday ekan doimo shu usuldan foydalanishni tavsiya etaman va videolar davomida shunday qilib yozishda davom etamiz bu formatlangan satrlar edi eslatib o'taman bu repple onliyn python intereter ya'ni onlayn python dastur men yozgan kodni sizlar ham kirib o'zgartirib yoki o'zingiz mashq qila olasiz buning uchun quyidagi ya'ni video izohidagi linkka kirishingiz kerak bo'ladi hozircha shular keyingi videoda ko'rishguncha xayr do'stlar